Kim bo'lam? Qarindoshlar bilan ko'rish. Ona, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsiz, dorilar ichyapsiz, nima bo'lyapti? Hammasi yaxshimi? Charchamayapsiz? Hali yaxshi, charchamayapsiz, vaqt charchamayapsiz. Yangasi, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qanday, yaxshi tug'ib oldingizmi? Tug'dingizmi o'zi, nima bo'ldi? Katta bo'lishyaptimi? Shukur tog'a, siz qalay, siz mollaringiz nima bo'lyapti? Katta bo'lyaptimi? Shukur, shukur, hammasi yaxshi, shukur tog'a. Sen qandaysan, yigitcha, yaxshimisan, charchamayapsanmi? O'qishlaring nima bo'ldi? Uyga tegdingmi, tegmadingmi? Nimaga tegmading? Nima bo'ldi o'zi? Hoji, siz yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Charchamayapsizmi? Bo'ldimi, yana nafasim yetmay qoldi, qarindoshlar tugadimi? Yo'q bolam, ana mo'ming keldi. Tur, mo'ming bilanam bir so'rashib qo'y.